Voy, siz shu holingizga o'qigan xohlaganingizga o'ylayman, ha? Oyijonim, bundoq kengroq o'ylang. Ha. O'qigan bo'lsa, sizni ham, mani ham obro'yim. Turkiyada o'qigan. Mehmonxonada yaxshi joyda ishlar ekan. Topish tutishi yomon emas. Xolangchi buni bilmagan ekan. Endi kattasini so'rab borsam bo'lar ekan deb pushaymon yeb o'tiribdi. Menga qara. Shuni senga qilsak-chi, a? Yomon emas. Yosh nechida? Voy, 24 da. O'tirib qolgan emasmi? O'tirmagan, o'qigan, ishlagan, tushundingmi? Menga qara. Sovchilikka borganimizda bir ikki kirib chiqdi. Voy, tovonidanchi o't chaqnaydi. Gap so'zlarichi dona dona. Bolam, ish bilarmonligi shunda bilinib turibdi. Uylansangchi, sirrayam qiynalmaysan. Rosa topish tutishi yaxshi ekan. Shunaqa deng. Chiroyli ham bo'lsa kerak, a? Chiroyli. Manga tegarmikin? Hey.